chiqib ketganman-da. Birinchi borgan joyda viloyat hokimiga uchraganman. Joyimiz bo'lgan, joylarimiz ko'p bo'lgan, lekin haligi joyda qanaqa nima qilishni bilmaganman. Chunki xo'jayinim ham yolg'iz o'g'il bo'lgan, aka-ukasi yo'q, meni ham dadam o'tib ketgan. Endi yolg'izlik endi oson emas ekan. Xudodan rosa so'raganman-da. Shu birontasi menga $100,000 berib tursa-yu, shu binoni bitkazib olib, ishga tushirib, 5% qaytarib bersam 5 yil ichida deb. Qandaydir haligi nima yetib borgan prezidentimiz birinchi marta haligi hech qachon bo'lmagan 1% kreditni berganda. Bog'chaga. Shu nimaga tushib qolganman men. Hali tadbirkorlar qaq ketib topga ko'tarib men ham ketaverganman-da. Endi bilmaganman, lekin harakat qilganman. Xudoga shukr 20-yili xo'jayinimni laqabi bor edi, Andijonda Oqayev deb laqabi bor edi. Oqayevcha deb bog'chani nomini qo'ydim. Mana 10 yil bo'ldi, bog'cha mana yuryapti, Xudoga shukr. Behisob shukr, shunaqa fayzli, zo'r joyda joylashgan. Endi avvalambor bog'cha masjid bilan nima savob rosa teng ekanda. Masjiddan kam joyi yo'q. 100 o'rinli bog'cha ochganman. 150 ta 160 ta bolam bor. Orqada plashatkalarim ham iloji yo'q. Hokim menga tadbirkordan berma shunga plashatka kerak ekan deb 2 sotik joyni 0% da menga bergan o'zi turib. Haligi joyga ham gruppa ochdim. U yoqqa ham yetkazib olmadim. Hozir endi